Hozir sizlar bilan test krashi yomonini qilamiz. Ushbu bankalarni sindirib, ustidan New Max baloni bilan yurib ko'ramiz. Qani balon teshiladimi yo'qmi? Tekshiramiz. Damas legenda deganlar bitta like bosamiz. I'm in the sexy Babylon. Ooh, yeah, это красиво. I'm in the sexy. Vah! Qo'lda qizligi ketdi. Bankalarni sindirib, shishalarni yotqizib oldik. Siz videoga bitta like bosib turing, chunki aynan shu videoni kommentariyasidan mana shu 100 ming kilometr yuradigan 4 ta New Max balonni bir kishiga hadya qilmoqchiman. Balonni ko'rsating, balonni qanaqa balon turibdi? Bu New Max baloni naqd 100 ming kilometr yuradi. 4 ta sezonga moslashtirilgan. Protektorlari chiroyli bo'ladi. Двухпортni minus 20 gradusdan ham o'z xususiyatini yo'qotmaydi. Qani, ketdik. Ushbu to'rtta balonni g'olibini 30-yanvar kuni kommentariyadan aniqlaymiz. Siz kommentariyaga qanaqa avtomobil minishingizni yozib qoldiring. Mabodo siz yutib qolsangiz agar qanaqa razmerda balon berishimizni biz bilaylik. Balon tanlashda adashmanglar.